2,5 sotixli kompaktni hovlimizda Sergeli Xonobod Beruniy mahallasida joylashgan. Ko'rayotganingizdek bir qavatli G-obrazli planirovkada hozir sizlarga kir urushidan boshlab video obzorini qilib beraman. Kir urush vhodnoy darvozamizni ko'rayotganingizdek hovlimizga ikkita yonma-yon bemalol mashinamizni sig'adi va shunday kirib kelishimiz bilan chap qo'limizda tashqari tarafimizni uchun sanuzelimizni joylashgan. Keyin oshxonamizni oshxonaga ham ko'cha tarafdan kirsa bo'ladi, ham uyimizni ichidan kirsa bo'ladi. O'rtada kichkinagina zilondan zonamizni joylashgan va hozir men sizlarga asosiy kirishdan boshlab video obzorini qilib beraman. Qani bismillah. Kirishimizi bilan ikkitali holumuzu joylashgan. Yani ortada bana bitti bana şu joyimizi. Bu joyimizi divanlı zona kılınsa kirishimizi bilan şunda on kolumuzu da stol stol joy koysayla boladı. Benim alol bu da televizorimizdan antenalari tashlab o'tib ketilgan, to'pli polimizdan regulyatorlari va ko'rayotganingizda remontimizda hamma joyimizni oppo, yorqin ranglarda foydalanilgan. Oshxonamizga kirishimiz bu. Oshxonamizda ko'rayotganingizda jihozlari qo'yilgan. Oppo rangida bo'lgani uchun hamma remontimizni bu yerda tumli ranglardan foydalanilgan oshxonamizda. Ko'cha tarafga eshigimizni qoldirilgan mana ham hovlidan ham uyimizdan ichidan kirsa bo'ladi va sharoiti bemalol ovqat tayyorlab, yonida ovqatlanib o'tiradigan sharoiti bor oshxonamizni. Keyingi xonamizni kirishimiz bilan shunda o'ng qo'limizda bitta katta zalimiz joylashgan. Bu zalimizni orqa hovliga chiqadigan eshiklari tashlab ketilgan. Ya'ni bu yerda orqa hovlimiz bor, kichkinagina havo aylanadi, quyosh tushadi, bemalol sushilka sifatida foydalansanglar bo'ladi. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bolalar uchun mo'ljallangan spalnamiz. Oynalar o'sha orqa hovlimizga qaragan, ham zalimizdan ham bolalar xonasidan eshigimizni tashib ketilgan orqa hovliga chiqadigan. Keyingi xonamiz ota-onalar uchun mo'ljallangan spalnamiz. Bu spalnamizni ham oynalari orqa hovlimizga qaragan va bu spalnamizni o'zini ichida sanuzel va dushvariyasi qilingan ko'rayotganingizda. Keyin bu yerda общий sanuzelimiz joylashgan. Dush xonasi bilan o'zini dush kabinalari qo'yilgan ko'rayotganingizda. Va 4-chi xonamiz bu yana bitta spalnamiz. Bu spalnamizni oynalari ko'rayotganingizda hovlimiz tarafga qaragan panoramali oynalar qilingan va bu xonamizni ko'rinishi juda chiroyli chiqqan. Albatta remont qanaqa chiqqanini kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Oppo rangda bo'lgani va mana bu tumli romlarimiz bilan qanaqa yarashganini kommentariyada 1-dan 10gacha yozib qoldirishni unutmanglar. Kichkinagina podvalimiz qoldirilgan. O'zini oynalari bo'ldi, faqat eshigimiz bemalol bo'lgan bitta kabinet qilib foydalansanglar bo'ladi. Yoki kimgadir agar garderobni xona yoki xolodnoy komnata foydalanish uchun xona qilaman bemalol foydalansanglar bo'ladi. Shunda kirganimizda hovlimizga o'ng qo'limizdagi sanuzelimizni ichida uyimizni isitish tizimi joylashgan. Bu yerda mana sanuzelimiz o'zini ichida bu yerda isitish tizimi ya'ni kotelnikasi joylashgan.
Bizi bu obyekti reklama qabirdik, reklama asosida joyi egalaridan. Mashhur telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, bemalol telefon qilib, ya'ni to'liq ma'lumotni joyi egalaridan olasizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.